Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Thank you so much for being with us. Congratulations with the bill means. Bu mukofot siz uchun nimani anglatadi? First I was recognized by Kamtarona mehnatim sobiq ittifoqda uzoq yillardan beri ishlab kelayotgan xalqaro tashkilot tomonidan tan olingani albatta meni quvontiradi. Yevrosiyo jamg'armasi ko'p sarmoya qilgan, ayniqsa yoshlar va mutaxassislarga imkoniyatlar yaratib keladi. Ishonchim komilki, bu mukofot hammamizniki. 20 yildan oshibdiki, demokratiya va bozor iqtisodiyoti uchun kurashib kelayotgan jamoatchilikniki. Meni lol qoldirayotgan narsa shuki, yoshlar bugun yanada dadil. Yangi zamon kelganidan, avlodlar yangilanayotganidan darak bu. Demak, kelajak porloq. Prezidentlikdan ketganingizdan beri nimalar bilan mashg'ulsiz? Prezidentlikni 2011 yilning 1 dekabrdan e'tiboran tark etdim va o'z jamg'armamga asos soldim. Roza Atumbayeva tashabbusi. Turli loyihalar boshlaganmiz, xususan yoshlar va xotin-qizlar manfaatlarini ko'zlovchi, etnik va madaniy xilma-xillik hamda hamjihatlikni targ'ib qiluvchi dasturlar, jamiyatni taraqqiy ettirishni maqsad qilgan proyektlar. You just mentioned about multiculturalism. A great tragedy happened under your watch. Madaniy, etnik xilma-xillik va hamjihatlik haqida gapirdingiz. Sizning prezidentlik davringizda dahshatli bir fojiaga guvoh bo'ldik. Janubdagi xunrezliklar yuzasidan o'zingizni qanchalik javobgar deb bilasiz? Vaziyat hamon qaltis, inson huquqlari keng miqyosda poymol etilayotganini ko'ryapmiz. Azimjon Asqarov ishi mana xalqaro maydonda muhokama qilinyapti bugun. First of all, I want to tell you that fojia ustidan xalqaro tergov olib borildi va xulosa shuki, harbiy jinoyatlar va genotsid ayblovi qo'yilmadi. Fojiaga yetaklagan sabablar va ular ortidagi omillar azaldan hammaga ayon, bizga ham, xalqaro hamjamiyatga ham. 20 yil oldin ham 1990 yilda o'shta qonli voqealarga guvoh bo'lgan edik. Afsuski, ular qaytalandi. Yurtimiz siyosiy jihatdan beqaror bo'lib turgan bir paytda etnik nafratga zo'r berildi. Qabih niyatdagi odamlar prezidentlikdan olingan Bakiyevning klani nozik vaziyatdan foydalandi. Korrupsiya va mas'uliyatsiz boshqaruv sabab hokimiyatdan chetlashtirilganidan alamzada to'da elatlar aro nifoqni alanga oldirdi. Shu bois mendan qanchalik javobgarsiz deb so'raganingizda, shuni aytamanki, albatta javobgarman. Bo'ynimga olaman buni. Muvaqqat rahbar sifatida davlat tepasida edim. Qattiqroq ishlashimiz, nazoratni boy bermasligimiz, muammolarni bartaraf eta olishimiz, oqibatlarni anglab, uzoqni ko'ra bilishimiz kerak edi. Jamiyatimiz siyosiy va ijtimoiy jihatdan bu qadar tarqoq va tartibsizlik shu qadar tez yoyilishi mumkin deb o'ylamagan edik. Ayniqsa etnik mojaro. Men tushunaman odamlar dardini. Ular boshdan kechirgan dahshatni. Qancha begunoh insonlar o'lib ketdi. Fojia ko'zimizni ochdi va takrorlanmaydi deb umid qilaman. 2010 yildagi qonli voqealarning oldini ololgan bo'larmidik? Balki ha, balki yo'q. Etnik nafrat juda og'ir narsa. Azimjon Asqarovning ishiga kelsak, uni avvalo mahalliy militsiya va prokuratura ochgan. Sud bo'ldi, guvohlar gapirdi, sud qaror chiqardi. Biz aralashmadik. Ammo shunisi ham ma'lumki, asl guvohlar qo'rqanidan og'iz ocha olmagan. To'g'ri, lekin bugun davlat adolatni ta'minlashga qodir. Yangi isbot dalil bo'lsa, adliya tizimi ko'rib chiqishi kerak. Mening nazarimda ular ishni qayta ko'rib chiqishga shay, agar yangi ma'lumot bo'lsa. Jurnalistlarni himoya qiluvchi xalqaro qo'mita, bilasiz, yaqinda Azimjon Asqarovga xalqaro erkinlik mukofotini berdi. Ular Asqarov ishini chuqur o'rganib chiqqan. Xulosa shuki, Qirg'iziston hukumati adolatsiz ish tutgan. Asqarov begunoh, dedi ular.
Mahbusning o'zi adolat izlab BMTdan madad so'ramoqda. Buni bilsangiz kerak. Asqarovning tarafdorlari siz prezidentlikdan ketishingizdan oldin farmon chiqarib uni ozod etasiz deb umid qilgan edi. Decree will be possible if he will Bilasizmi, prezident bunday farmonni qonun va mavjud protseduraga binoan agar bu inson tavba qildim, kechiring meni degan taqdirdagina berishi mumkin. Asqarov bilasiz, bunday deyishdan yiroq. Shu bois men bunday farmon bera olmadim. Roza Soqovna, hokimiyatni tark etish og'ir bo'lmadimi? O'zingiz bugungi taqdimot marosimida aytib o'tganingizdek, Markaziy Osiyoda sobiq prezidentlar deyarli yo'q. Ko'plab odamlar nazarida Qirg'izistonga kuchli lider kerak. Jamiyatni birlashtira oladigan, uni rivojlantirishga qodir yetakchi kerak. Parlament tizimiga o'tish bilan ish bitmaydi. Kuchli rahbar kerak aslida deyishadi. It was not hard to leave the power. Hokimiyatni bo'shatish qiyin bo'lmadi. Mening muddatim cheklangan edi. Bu haqiqat. Rahbarlikdan ketma, qolishga harakat qil deb undaganlar ko'p bo'ldi. Lekin men so'zimda, qarorimda qat'iy turdim. Boshqaruv tinch va qonunan o'zgarishi mumkinligini isbotladim. Hokimiyatni bo'shatish umuman qiyin emas. Bilasizmi qachon? Qachonki vijdoningiz toza bo'lsa, aybingiz bo'lsa, xatolar qilgan bo'lsangiz, siyosiy iqtisodiy jihatdan jinoyatlar qilib, xalq mulkini o'g'irlagan bo'lsangiz, qatlomlar boshida turgan bo'lsangiz, men bularning birortasini qilmaganman. Vijdonim toza. Men o'zimga hech narsa olganim yo'q. Men oddiy fuqaroman. Xalq meni hurmat qilishini bilaman. Shu bois hech bir qiyinchiliksiz rahbarlikni boshqa odamga topshirdim. You advocated for the parliamentary system for a long time. Siz parlament tizimini Qirg'iziston uchun eng ma'qul sistema deb bilasiz. Nima uchun? It will work if we work all of us. We'll try all of us together. This is new system. Bu tizim ish beradi qachonki uning uchun hamma fuqarolar birdek ter to'ksa. Demokratiya juda qiyin narsa. Odamlar fikrim inobatga olinsin desa, uni bildirishni o'rganishi tinch aql yashash uchun erkin fikr va so'zdan tashqari mas'uliyat ham zarurligini bilish kerak. Jamiyatni men boshliq, sen esa ahmoq fuqarosan qabilida boshqarish oson. Yakka hokimlik qilasiz. Lekin demokratiyada qudrat xalqda. Demokratiyada rahbarning ishi hamisha elakdan o'tkaziladi. Hamisha yangi bir fikr, yondashuv, siznikidan yaxshiroq siyosat taklif qilayotganlar bor. This is exactly the solution which is O'z pozitsiyangizni asosli berishingiz kerak. Uning ustun ekanini xalq ko'rishi va quvvatlash lozim. Parlament tizimida nazarimda Qirg'iziston yaxshiroq harakat qiladi. Hammasi xalqimiz qo'lida. From the whole our nation. The relations with the United States. You're very popular here in America bilan aloqalar. Sizni Washingtonda juda yaxshi ko'rishadi, siyosiy doiralarda ham, hukumat tashkilotlar va tahlil markazlarida ham. Qirg'iziston bu davlat bilan qanday hamkorlik qilish kerak deb o'ylaysiz? Asosiy e'tibor so'nggi yillarda asosan Manasda ekani sir emas. I don't know why you pointed so much about my popularity, but Sizni bu yerda yaxshi ko'rishadi deb aytdingiz. Bilmadim. Bu qanchalik to'g'ri? Meni bilishadi, bu haqiqat. Men Washingtonda elchilik qilganman. Har bir ishimga sodiq odamman. Men erkinlik tarafdori bo'lganman, demokratiya deganman. Hokimiyat o'z yo'lida, men uchun hurlik juda bebaho narsa. Shu bois balki amerikaliklar meni yaxshiroq tushunar va yoqtirar. Men siz Amerika tarafdorisiz deyishsa tushunaman. Demokratiya tarafdori, Amerika tarafdori bo'lsa, men nima derdim? We want to have a democracy in our countries. Xalqim demokratiya istaydi va shu yo'ldan ketyapti. Bu to'g'ri yo'l. AQSh bilan hamkorlik kelajakda yanada mustahkamlanadi. Siyosiy iqtisodiy jihatdan yaqindan ishlayveramiz deb o'ylayman, ayniqsa iqtisodda. Siz oxirgi paytlarda iqtisodiy taraqqiyot haqida ko'p gapiryapsiz, xususan xotin-qizlarning bu boradagi qudratini oshirish kerak deysiz. Bugun ular qanday kuchga ega? Women. Mening yurtimda ayollar katta kuchga ega. Yuqori lavozimlarda juda ko'plab xotin-qizlar ishlaydi. Lekin ular qaror qilish vakolatiga egami? Yeah, sure. Albatta. Mana adliya sud tizimini oling. Ular mustaqil organ.
Ammo hali ham korrupsiya botqog'ida. No, we do now the reform. Yo'q, bugun ancha tozalangan. Ikki subutsiz prezidentdan keyin barcha organlarni yangilash, isloh qilish kerak bo'ldi. Bu oson emas. Ishoning menga, bugun ko'p narsa o'zgargan. Oliy sud masalan taxminan 95% ga yangilandi. Ijobiy o'zgarishlar davom etishiga ishonaman. Yeah, absolutely. This is my deep belief. Thank you so much. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbayi.